Selamun aleyküm hürmetli abunacılar. Bugün 22 yanvar Sergili Maşino Bazarı Şembe günü. Bugün Torkil elektromobilimiz çıktı. Bunlardan biri Volkswagen Editor. Bu avtomobilimiz bitti zaretkeli 400 km yürüdü. Narxı 44 bin dolar. Maksimal tezliği 160 km. İçki salonu keng. Rulle multilor, multirol. Vakti tükendi. Avtomobilimiz Leopard. Leopard avtomobilimizin narxi 24 ming, bitta zaretkada 250 km yuradi. Bu elektromobilimiz bugün birinchi bozori. Ichlari keng. Ichlarini yaxshi ishlangan. Hamma elektromobillarda ruli kabi, buni ham ruli multirul. İçki salon kızıl ve kara renklerde. Bagajda yana qo'shimcha o'rindiqlar ham chiqadi. Bu elektromobilimizni ajratib turadigan tarafi mana bu yerda va bu yerda chiqadi. Bu tarafda yo'q, chiqmasang bitta shu yoqda o'ng tarafdan chiqarkan. Qo'shimcha o'rindig'i. Mana bu o'rindig'ni menga yotkizib qo'ysam bo'ladi. Qo'ysa. Yotin. Bagajim yopiladi. Mana o'rindiq yopilib, bagajim yopiladi polning. Mana keyingi avtomobilimiz Bike EU5 avtomobili. Narxi 26 ming dollar. Bitta zaryadkada 416 km yuradi. Yana bir elektromobilimiz, nomi Bike EU5 avtomobili. Narxi 26 ming dollar. Bo'lishi 25 ming dollar. Mana yana bir elektromobilimiz Chevrolet Bolt avtomobili. Narxi 26 ming dollar. Bitta zaryadkada 400 km yuradi. Elektromobil bozorimizga yana bir yangi elektromobil chiqdi. Innovat 1007. Bu avtomobilimiz crossover va juda ham zo'r. Narxi 45 ming dollar. Hozir bu avtomobilimizda kaliti yo'q, shu sababli ichki salonlarini yaxshiroq ko'rsata olmaymiz. Keyin safar inshaalloh ishlarni abzor qilamiz.